Mana hurmatli aziz vatandoshlar, bugundagi reysimiz mana navbat taksi yo'lga chiqib ketmoqda. Kimda-kim agar O'zbekistondan Rossiyaga ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib, kerakli ma'lumotlarni olib, joy biroq qilaveramiz. Kimda-kim agar narxini bilmoqchi bo'lsa, yetib borish vaqtlarini bilmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilaveramiz. Toshkentdan Rossiyaga, Rossiyadan Toshkentga. Rossiyadan qaytuvchilar uchun shu ekranga qo'yilgan raqamda WhatsApp, Telegram orqali bemalol joy biroq qilishlari mumkin. Mana shunda UzAvtotrans kompaniyasining avtobuslari ketiladi. Mana ochiladi turibdi. U yerda yana bitta avtobusimiz bor, orqada o'ylab 3 ta avtobusimiz bor. Kimdagi ketmoqchi bo'lsa, telefon qilaveramiz.